Assalomu alaykum hammaga. Bugungi obzorimizda GT63 modelimizni yangi chiqqan modeli. Sutlar avtokraska bo'ladi. 3 xil rangi bor bizda. Qizil, seri, yashil rangi bor. Yashil matviy bo'ladi. Orqadan ko'rinishi. Orqa farlarni birga bir qilib bo'rttirib ishlashgan mana. Night paketda mana hammasi qora emblemalarigacha GT63 farlar bo'rtib ishlangan. Difuzorlargacha bir xil qilib ishlangan. Orqadan общий obzori, spoilerlari ham bor, kichkina, o'ziga mos. Eshiklari yonga ochiladi. Shipkalari Mercedesga o'xshab birga bir qilib ishlangan bu ham. 5 ta tomondan xavfsizlik kamari, alikantari, bu yog'i koja bo'ladi. O'zini firminniy poliklarida. O'zini chexoli bor, ustini yopib qo'yishga. AMG deb yozilgan. Ichida chexol. Pulti bor, pultdan boshqasi ham bo'ladi. Zaryadkasi, AUX'i. Bu monitor alohida chiqadi, alohida ishlatsa ham bo'ladi. Xiaomi alohida ishlatsa ham bo'ladi, bolalar. O'zining multimediyasi ham bor. Mana bunda o'zining kolonkasi ham bo'ladi. Start stopda zavod bo'ladi. Zavod bo'lishi. Farasini o'chirib yoqish, bu yerda tezliklari pultni o'chirib qo'ysa bo'ladi. Rullar, multirul, knopkalar hammasi ishlaydi. Balonlari yumshoq rezinaga bo'ladi. Mana birga bir qilib diskalari ham o'zidagi. Ekran ko'rinishi. Narxi описаниеda bo'ladi. Telegram, WhatsApp, email hammasi bor. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. Mana shu prezidensiya ham oldinga orqaga suriladi. Tagida legirovkasi bor. Tortib turib oldinga orqaga surib ishlatsanglar ham bo'ladi. Mana o'zini fleshka o'qiydi, o'zini ichida torgaga fleshkasi chiqadi. Type C, AUX, kichkina fleshka hamma narsa o'qiydi. Bemalol xohlagan narsani yozib berib, ko'rib o'tirsa bo'ladi, bolaydi. Salon общий obzorda ko'rinishi. Bemalol zakaz berib, pastki nomerlarga chiroyli qilib chiqarib beramiz.